Ha, to'g'ri kelyapsiz. 47. Ha, oson bo'lmayapti Eshot akamga. Gap yo'q. Молодец. Tuttursin baliq. Oson. Voy, voy, voy. Okey. Voy. Voy. Boltani olib nima qilardi? Mana tushib ketdilar. Oson emas. Dodi. Batadilar-yu. Voy, dodi nima qiladi? Amakim tushib ketdilar suvga. Endi kattaroq gulxan yoqib turinib olishlari kerak. Короче, Mana negativlar ko'rdinglar, mehnatni ko'ryapsizlar. Osongina negativ bildirasizlar-da. Ya, oyoq, menga qarang, oyoq ichlarigacha suv bo'lib ketgan. Suv bo'lib ketdi, Ha, amakim kiyim. suvga tushib ketdi. Kiyim qo'l. Kiyim qo'l. Manam tushdim ikki Bu ham marta. suvga tushib ketdi. Bitta man qoldim, astag'firullah. Suvga yaqin yurmang. Uy, Uy, menga qara, sen bunda ishlay olasanmi? Ishlolmaymanmi deb o'ylayapman-da. Krossovkamni kiyasanmi? O'sha daraxt ishlolmaydi, ishlolmaydi. Qani yurib ko'ring ikki qadam. Modellarga o'xshab yuring. Iya, tushib ketaman. Dam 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 qilib. Uy, uy, mana ketdim.